Assalomu alaykum. Ayol qizlarni doim ardoqlab kelgan o'zbegim. O'z farzandiga, singlisiga, opasiga, turmush o'rtog'iga befarq bo'lmagan aziz o'zbek ota-onalarimiz. Azizlar, bugun biz sizlar bilan qizlar va ularni hunar o'rganishi muhimligi haqida gaplashamiz. Efirda Rostini ayting to'qshovsi biz boshladik. Albatta, bugun ayollarimizni, yoshlarimizni, singillarimizni band bo'lishi bilan bog'liq bo'lgan ko'rsatuv bo'lar ekan. Aynan bu savol bilan menimcha maktabdan tashib yurganlarga murojaat qilmoqchiman. Maktab yoshidan boshlab qaysidir kasbni egasi bo'lishga yo'naltiriladi. Qaysidir kasbni mustaqil egallashga yo'naltirilgan holat bo'ladi. Ana shu holatlar bo'yicha suhbat o'tkazganmiz. Maktabdagi holat qanday bugun? Hozirgi kunda har bitta ta'lim muassasasida to'garaklar tashkil qilingan. Misol uchun aytadigan bo'lsak, mohir qo'llar to'garagi. Umumiy gaplarni aytmang. Aynan qanaqa to'garaklar bor? Va u to'garaklar, o'sha tashkil qilingan to'garaklar kimlar tomonidan moliyalashtiriladi? Mana har bitta ta'lim muassasasida tu mashinasi bilan ta'minlangan o'sha tikuv mashinasida mana hozirgi kunga kelib qizlarimiz tikuv mashinasida qanday tikish kerakligi va bundan tashqari o'zlariga ham ayni kunda o'zlariga ham maktab formalarini tikishayotganini ko'ryapmiz, guvohi bo'lyapmiz. Bu nimadan dalolat beryapti? Demak, maktablarda qizlarni kasb yo'naltirish ishlari, amaliy ishlar olib borilayotganidan bir darak bermoqda. Xo'p, kim tomonidan moliyalashtiriladi? Aynan mana shu to'garakni maktab tomonidan, maktabda texnologiya fan o'qituvchi tomonidan tashkillashtirilib borilyapti. Aynan sizlarni boshqarayotgan boshqarmangizda bugun bandlik uchun qizlarimizni bir mustaqil kasb tanlash uchun qanday sa'y-harakatlar qilinmoqda? Prezidentimiz tomonidan 27-fusonli farmon imzolandi. Ushbu farmonga asosan maktab o'quvchilarimizni 7-sinfdan boshlab 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarimizni kasb-hunarga yo'naltirish, ya'ni 64 ta ishchi kasb bilan maktablarda o'qitib borilishi ta'kid, albatta, ixtiyoriy bu. Ixtiyoriy va Toshkent shahridagi umumta'lim maktablarining ichidan 12-tasi 12 ta tumanimizdan, demak bittadan tajriba sinov tariqasida maktablarni tanlab olganmiz. Va o'sha 12 ta maktabimizda tadbirkorlar bilan birgalikda, hamkorlikda hozir moliyalashtirish masalasi haqida aytib o'tdingiz. Bu asosan tuman hokimliklari va tadbirkorlar tomonidan moliyalashtiriladi. Demak, o'sha IT yo'nalishi bo'ladimi, tikuvchilik bo'ladimi, o'sha kasb-hunarga yo'naltir xomashyo bo'ladimi, hammasi bosqichma-bosqich ta'minlanib boradi maktablarimiz. Demak, davlat ta'minotidan. Albatta. Shu bilan birgalikda Toshkent shahridagi 12 ta maktabimizda bu tajriba joriy etildi. Hozirgi kunda demak maktablarimizda nafaqat qizlar bilan birgalikda o'g'illarimizda ham bir qancha, demak 64 ta kasblarning ichidan maktabni, har bir tumanni maktabni ichki imkoniyatlari, sharoiti, muhitidan kelib chiqqan holda tanlab olingan kasblar va o'qitib kelinmoqda. Shu bilan birgalikda yana 32 ta maktabimiz bunga qo'shildi va hozirgi kunda 44 ta maktabimizda xuddi shu tartibda kasblar o'rgatib borilmoqda. Qaysi yo'nalishda kasblar o'rgatiladi? Hammasi zo'r, lekin aynan bugungi kunda boshqarma vakili sifatida aytdik. Hammasi zo'r ekan, hozir eshityapmiz, hamma narsa maromida ketayotgan ekan. Muammolar ham bormi? Yechimini kutayotgan yoki murojaat qilmoqchi bo'lingan? Albatta. Eting muammolar haqida. Hozir o'rgatilayotgan kasblar, aynan qizlarimizga o'rgatilayotgan kasblar, bular tikuvchilik, pazandachilik, qandolachilik va dizaynerlik kasblar mavjud. Shu bilan birgalikda IT yo'nalishlari ham mavjud. To'g'ri, yutuqlarimiz o'zimiz bilan, shu bilan birgalikda bir qancha kamchiliklar ham ba'zan uchrab turadi. Bu deylik xomashyo masalasi, bu biz uchun unaqa deyarli juda katta muammo deb ayta olmayman. Bu tuman hokimliklari tomonidan bu bosqichma bosqich, etapma-etap, chunki bu 2024 yil yakunigacha amalga oshirilishi kerak va yil yakunigacha o'ylaymanki hech qanaqa bizda muammo qolmaydi. Qarang, yil yakun deyapmiz, bu birinchi yil bu eksperiment amalga oshirilayotgani. Nafaqat xomashyoda, balki boshqa yo'nalishlarda ham qandaydir oqsoqliklar bo'layotgandir. Balki qizlar boshqa kasblarni ham o'z o'rganishni xohlar. Nima dedingiz? Qizlar, sizmi yoki qizlarni kim javob beradi? Xo'p, bu masalada biz kasblarni o'zidan o'zi maktabga olib kirmaganmiz. Biz albatta so'rovnoma asosida bo'lgan bu tanlov ham har bitta bitiruvchi sinf, 7-sinfdan 11-sinf o'quvchilarimizdan biz so'rovnoma asosida ota-onasi bilan maslahatlashgan holda qaysi kasbga qiziqishi yuqori bo'lsa, aynan o'sha kasbni kirgizganmiz. Va shu asosida biz o'quvchilarimizga ta'lim berib kelmoqdamiz. Rahmat. Hozirgi kunda karming sohasida qizlarga va o'g'il bolalarga dars berib kelmoqdaman.
Karving sohasiga qiziqishlari qanaqa qizlar, yigitlarimizni? Chunki hozirgi kunda karving sohasi juda ham ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ham ommalashib ketyapti. Qiyin kasb, lekin bu uddalashyapti. Qiziqish bormi ularda yo'q, qanaqa majburlashmi? Qiziqishni uyg'otish bu o'qituvchiga bog'liqda. Qanchalik, albatta menga, qanchalik darsingizni qiziqroq o'tsangiz va ularga har doim yengilliklar olib kirsangiz, albatta darsingizga sizga qiziqishadi. Hozir maktab o'quvchilari bilan ishlayapsizmi? Maktab o'quvchilari bilan, ha. Natija? Natija zo'r. Bular shogirdim, bular maktab o'quvchisi emaslar, lekin yoshliklaridan karving sohasiga qiziqib kelganlar. Ну, hozirgi kunda o'zlarining ishlarini, tajribalarini yana ham men bilan birgalikda ortilib, hozirgi kunda o'zlari ham dars berish niyatlari bor. 5 oydan beri Sohibjamol ustozim bilan birgamiz. Ular o'sha karving bo'yicha menga dars berib kelyaptilar. Umumiy kurslarini yakunladim. Endilikda o'zim ham shu sohada o'qituvchi bo'lish uchun ular bilan hozir tajribamni oshirib kelyapman. Xudo xohlasa, o'zim ham mustaqil shu karving sohasida kelajak yosh bolalarga, o'quvchilarga dars bermoqchiman. Bu soha orqali buyurtmangiz bo'ldimi? Bo'ldi. Qisqa vaqt ichida. Bo'ldi. Qayerda qanday qilib, qanday qilib sizga murojaat qilishdi? Tug'ilgan kunga shu ijtimoiy tarmoq orqali. Ana, ijtimoiy tarmoq orqali. Ijtimoiy tarmoq orqali tug'ilgan kunga mevali savat yasaymiz. Mevalar, sabzavotlardan shunga buyurtma bo'ldi. Bitta savol sizga bermoqchiman. Hozir to'garak tashkil qildim deganingizda. Necha yoshdan belgilangan mana shu sohaga o'qitilishi, ya'ni necha yoshdan qizlar misol sizga murojaat qilsa bo'ladi? 10 yoshdan buyog'i bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Pichoq ushlashni biladigan o'quvchilar, ba'zida 9 yoshli o'quvchilarimiz ham bemalol ushlash eng yosh o'quvchisi necha yosh? 5.5 yosh. 5 yosh. Rekord qo'yganman bunda. 5.5 yoshli o'quvchini va uddalagan. Bemalol uddalagan. Chunki unda hay. Sovib qolmagan. Yo'q. Umuman bunaqa bo'lmagan. Kichkina yoshdagilarga hunar o'rgatsangiz, ba'zida sovish ko'rishingiz mumkin. Endi qatnashayotganlardan bilmayman kim javob beradi bu galdagi savolimga. To'g'ri, hozir mana karving sohasi deydik, yana qanaqa yo'nalishlar bilan boshqarma o'zini hissasi qo'shayotgan ekan, lekin mutlaq hech narsa qilgisi kelmayotgan yoshlarimiz ham yo'q emas. Ularni qanday qiziqtirib olib bandlikka olib kelyapmiz? Sizga shu savol masalan. Bizada mana shunaqa o'quvchilarimiz bor, hozir ham bo'ladi. Bunaqa o'quvchilarimiz lekin bunaqa o'quvchilarni asosan mana shu qizlarni bajargan ishlarini ko'rsata bila olish kerak. Bunaqa qachon ko'rsatamiz? Tadbirlarda. Masalan, balli qizlar tanlovlarida, qizlarjon tanlovlarida biz mana shu qizlarni qilgan ishlarini olib chiqib, yoyma qilib ko'rsatamiz va o'sha qizlarimizni mana shu tadbirda o'tirishlarini, ko'rishlarini shaxsan o'zim e'tiborli qilib. Abdulaziz, menimcha bu savolga telefonga kirib ketgan qizlardan birontasini olib tarbiya qilgan natijangiz bo'lganmi? Real voqeatda. Aytib bering. Hozir bu qizimiz maktab bitirib ketdilar. Necha sinf? 8 sinf qizi edi. U menga hech narsa yoqmas edi. Asosan baribir oilaviy sharoitga ko'p narsa bog'liq deb bunaqa qizlarimiz bilan oilaviy sharoitdan kelib chiqadi. Hech sizga qiziqish yo'q edi. Faqat telefonni biz darsda olib qo'yamiz. Lekin dars tugagandan keyin telefon bilan baribir shu ketmay yuradi, telefon o'ynab o'tiradi. Bu qizni o'zimga yonimga oldim. Menga yordamchi qilib, ma'naviyat ishlarida sen menga yordamchi bo'lasan, qizlarimizni sardor yordamchisi bo'lasan dedim-da. Shu bilan maktabimizda ko'rik tanlov bo'ldi. Bu endi o'tgan yilgi voqea. Qizlarjon ko'rik tanlov bo'ldi. Qizlar o'zini har bitta qilgan ishini olib chiqishdi. Kimdir to'qish, kimdir tikkan, kimdir dizaynlik rasmlari, ular shunaqa chiroyli qilib yoyma qilishdi. Endi 5ta, 6ta sinf bo'lgandan keyin har bitta sinfdan ularni yoymalari juda ham ko'payib ketadi. Keyin ular hammasini tomosha qilib chiqdi-da, "Maytim, desangiz, qaysi biri yoqdi? To'qish ish yoqdimi? Yonimda endi birga yuribmiz. Ha, sen ham baho ber." Endi men hakamlar hayotimi. Endi yonimda olib yuraman. Qani men sani fikringni xohlayman. Shunaqa qilib jalb qila oldim. Darsdan keyin ketgisi kelmas edi. Biri smenada o'qirdi, ikkinchi smenadagi darsiga kirardik birga. Yur birpas qizlarni darsini ko'ramiz, pishir kuydir darslarga kirardik. Men unga degustatorlikni aytardim. Qasam baho berchi, qanaqa deb o'ylaysan. Shunaqa qilib qizni ozgina mehnatga hech bo'lmasa shu tomonga qiziqtira oldim. Natija berdi. Borib borib bu qizimizga dizayner yoqib qoldi. U chizib o'sha
o'zi chiroyli qomatli qiz edi, ki biz kelishdik o'qituvchi bilan. Shu qizimga chiroyli qomatiga moslab narsa chizib ber va podiumda shu ko'yningni kiyib chiqadi dedik. Boyagi qizimiz shunchalik qiziqib ketdiki, chizmasi, uni tikilish jarayoni hammasi qiziqib, hozirgi qizim dizaynerlik kursida o'qiyapti. Rahmat katta. Sizni ham birinchi javobingiz bormi? Va qizlardan so'raymiz albatta, chunki bunaqa sinfdoshlaringiz, yaqinlaringiz bo'lsa, ularni qanaqa qilib chiqarib olasiz? Maktab o'quvchimisiz? Ha, bular maktab o'quvchisi. Malajiz, marhamat. Hozirgi kunda yoshlarimiz ko'p ijtimoiy tarmoqqa e'tiborni ketgan. Bu narsaga o'quvchilarimni onasi telefon qiladi deb bolam ijtimoiy tarmoqqa telefonda ko'p o'tiradi yoki o'yin ko'p o'ynaydi deb aytishadi-da. Keling shu taraflama o'quvchilarga, ya'ni sizni bolangizga ijtimoiy tarmoqdan foyda olib kelishni o'rgataman deb aytaman. Ya'ni qanaqa? Birinchi o'zimizni kasbimizni o'rgatamiz. Hozirgi kunda kichkina bolalarimiz ham Instagramda zo'r rezultatlarga erishyapti-da. Shunda xuddi shu narsani men ularga aytib o'taman. Bolangiz o'qishni bitirdimi, keling shuni ijtimoiy tarmoqda Instagramni ochamiz va birga yuritamiz shu narsani deb aytaman. Bola ham shunga qiziqadi. Har doim kelib, videoroliklar qiladi, o'zligi montaj qilishadi va o'sha kichkina bolalarimni ham orasida ularga zakazda tushgan, o'zligi ijtimoiy tarmoqdan zakaz olib, pul ishlashadi. Bu bor. Haqiqatan 10 yoshli, 12 yoshli o'quvchilarimni o'zlari ijtimoiy tarmoqlari bilan birgalikda pul ishlab kelayotgan o'quvchilarimiz ham bor. Sizga to'g'ri hozir javob berdim. Savol tug'ilib qoldi. Hozir siz aytasiz, bolalarimiz, qizlarimiz deyapsiz-da. Bugun o'sha ijtimoiy tarmoqqa qiziqib telefonda yurgan qizlarimizni yoshida siz uni o'rnida nima bilan band edingiz? Yo'q, siz qanaqa chiqib ketardingiz o'sha? Uni yoshida to'rsmandi telefon bo'lmasdi. O'rniga nima bilan band bo'lgansiz? O'sha davr qanday o'tkazgansiz siz? U paytda har doim to'garaklarga borganman. O'zim to'garakda 8 9 to'garakka borardim. Tikuvchilik, to'quvchilik, chizish, karvin sohasiga yoshligimdan borganman. Hammasini sekin-sekin o'rganib, oxirida shu o'quvchilarimga hammasini bitta qilib yig'ib o'rgataman. Karvin sohasida deganda ham 1 yil to'liq karvin sohasida o'tish ham zerikarli-da. Shuning orasida sovunli buketlarimiz yoki bo'lmasa kapalikli buketlarimiz, har xil narsalarni ham buni ham qo'shib o'rgataman. Demak, qo'l mehnati bilan bog'liq bo'lgan hamma turdagi yo'nalishlarni o'rgatasiz. Qizlar, sizlar javob bera olasizmi? Bizani bir sinfdoshimiz bor, dugonamiz. U har doim boshqa fanlarga qiziqmay kelgan, lekin uni qo'lida guldek hunari bor. Lekin ba'zida qilgisi kelmaydi. O'tgan yili men to'qishni yaxshi bilaman, to'qishni yoqtiraman. Bizaga kasb hunari qo'yilishidan oldin mehnat darsi bo'lardi va mehnat darsida bizga har xil hunarlarni o'rgatishganida to'qishni o'rganganmiz va o'sha yerda men to'qiyotganimda u ham qiziqib qolgan. Men o'yinchoq to'qishni yaxshi ko'raman, shuning uchun o'yinchoqlarimni ko'rgandan keyin u ham qiziqishni boshlagandi. Keyinchalik hozir to'qish to'garagiga borib o'rganib, qo'li gulday usta. Hozir singlisiga turli xil narsalar to'qiydi. Kasbini qo'ygandan keyin u uje tikishni ham boshladi. Tikishni o'rganib, hozir biz turli quroqlarni tikishni o'rganyapmiz va u yaqinda o'qituvchilarimiz uchun dasturxon tikib berdi. Abduvosit aka, bilasizmi, oldinlari kattalardan o'g'il bolani qachon uylantirish kerak desa, pul topib, hunar egasi bo'lib pulini joyiga sarflashni bilgandan keyin deyishdi. Hozirgi kunda o'g'il bola tugur qiz bolani qachon turmushga chiqish kerak degan savolga bir biznesmen ayol yaqinda qiz bola pul topib hech bo'lmasa o'zini eplay oladigan darajada bo'lish kerak degan javobni eshitib, bu fikrga sizlar qanday qaraysiz? Masalan, biz ham maktabda hozir 10 sinflarga yangi bu yildan 2023-2024 yildan boshlab kasb yo'naltirish fani qo'yildi. Ularga aynan tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha. Qizlarimiz bir haftada bir marta 1 soatdan tikuvchilik xonasiga kelib, o'sha xonamizda 10 ta mashinamiz bor, tikuv mashinalarimiz, ularda o'tirib o'zlari mavzudan tashqari ham yoqtirgan narsalarni tikishga harakat qilib o'rganishyapti. Bu ularni kelajakda mabodo maktabda bitirganda o'qishga kira olmagan taqdirda ham bitta kasb egasi bo'lib chiqib ketishiga bitta yaxshi yo'l deb o'ylayman. Sizning fikringiz qiziq menga. Men ismim Tilayeva Munisa, yoshim 17 yoshda. Hozir Barkamolotda dizayner kursida o'qiyman. Men misol uchun o'zim ham rosa ko'p narsalarga qiziqqanman, ko'p narsalar men ham bilaman, shu aytganlardek to'qish, bitta bu yo'nalishda o'zida qolmaganman-da, hamma yo'nalishda anaqa qilganman. Va siz bu fikrga
Qo'shilaman kerak, chunki men o'zim ham kichkinaligimda endi jancha ko'p narsa bo'lmasa ham oyimga qarashib bu narsalar oyim bozordan olib kelardilar, men o'zim mahallada aylantirib sotib kelardim. Sini. Shu kichkinaligimdan beri babir qanaqadir pishtirib o'rgatishgan bu narsaga, ham bu narsani o'zim anaqa sinaganman, yordam berganman babir. Rahmat. Qolganlarning fikri. Sizga savolim bor. Mana shu mavzu masalasiga bog'lagan holatda necha yoshingizdan keyin ota-onangizdan pul olmasdan shaxsiy mablag'ingiz bo'lgan? 17-18 yoshimdan boshlab o'zi ishlashni boshlaganman. Ya'ni pul olmagansiz uydagilardan 17 yoshda? Yo'q, olganman. 17-18 yoshligimda pul olganman. U qanaqa? Faqat o'zimni to'garaklarim uchun edi. Qachon to'xtatgansiz? To'xtatishmi? 19 yoshimdan boshlab. Yo'q, surpriz bo'lgan, ha? Ha, bu fikrga qanaqa qaraysiz? Bu fikrga to'g'ri qarayman. Qizlar haqiqatan ham endi ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Kimdir masalan, hayot o'xshamasligi mumkin. O'qimagan, bilmagan, hunari yo'q qizlar nima qilishini baribir bilmaydi. Shuning uchun iloji boricha hunarga ega bo'lib yoki bo'lmasam institut tugatib, qaysidir kasbga egasi bo'lib, undan keyin oila qurish meni tavsiya qilyapti. Mamlaka formatda qizlar bor maktabda. Men buni eshitganman, o'zim quloqim bilan qiz farzandim, sinfdoshlar gapiradi. Menga o'qish kerak emas. Meni erim boqsin. Meni erim boqish kerak degan narsani singdirilgan. Nima deysiz? O'z jahon tajribasidan ma'lumki, baribir bitiruvchilarimiz hammasi 100% oliy ta'lim muassasasiga kira olmaydi. Bu aniq. Hech bo'lmaganda maktabni bitirgandan keyin qiz bola o'zini eplash kerak. O'zini shaxsiy har bir insonni o'zini shaxsiy xarajatlari deydimi, shunaqa narsalar bo'lish kerak va bunda men endi aytmoqchi bo'lganim, qiz bola haqiqatan ham turmushga chiqquncha bu o'zini shaxsiy pul topish kerak demoqchiman. Masalan, men o'zim ham 4-kursdan boshlab o'sha kollejda dars berganman va o'zimni har doim o'zimni pulim bo'lgan qo'limda va hozirgacha men bu shaxsiy qanaqadir o'zimni xarajatlarim uchun hech qachon turmush o'rtog'imdan pul so'ramayman. Farzandlaringiz bormi? Ha, 2 nafar farzandim bor. Nima? Qizim va o'g'lim. Shu o'rinda bir ijtimoiy savol aynan sizga. Ko'proq ta'minotda e'tiborni qiz bolaga berish kerakmi yo o'g'il bolagami, ya'ni pul berish masalasida nima deb o'ylaysiz? Endi bu vaziyatdan kelib chiqqan holda hozir masalan deylik, meni qizim 8 yosh, 2 sinfda o'qiydi, unda doimiy xarajat bor. O'g'lim esa hali 2,5 yosh, lekin hali unga uncha pul xarajat bo'lmaydi, lekin men o'ylayman, baribir qiz bolani har doim qo'lida pul bilan ta'minlab turish kerak. U haddan ortiq demoqchi emasman, hamma narsa me'yor asosida. Me'yor va uni kontrol qilib turish kerak. Nima uchun beryapsiz? Rahmat. Opa, sizga savolim mana shu o'rinda, maktab o'quvchilari bilan ishlarkansiz. Mamlaka gap ham bordi. Qiz bolani yo'qchilik, o'g'il bolani to'qchilik bizadi deyishadi. Mana shu qarashga, mana hozirgi savol davomi sifatida nima deb o'ylaysiz? Siz qarashingiz qanaqa bunga? To'g'rimi bu? To'g'ri fikr. To'g'ri fikr. Qiz bolaga berish kerak, o'g'il bolaga berish kerak emas. Yo'q. Bu hamma narsani me'yorida va hisobini so'ragan holatda berib turilsa, yomon bo'lmasdi. Bu o'rinda ham yana bitta misol aytaman, maktabdagi tajribamdan. Mana shu yo'qchilik bizada degandek, endi babi yana oilaviy sharoitga, tarbiyaga bog'liq bo'ladi bu narsa. O'zingizga kerak, o'zingiz farzandlaringiz bormi? Ha, o'zim farzandlarim. Qanaqa qaragansiz, qanaqa bo'lgan? O'zimni farzandlarimga real voqealar o'zingizda bo'lgan. Ha, endi demoqchimanki, endi shu yo'qchilikdan buzilgan, yo'ldan chiqib ketgan o'quvchilarni aytmoqchi edim men hozir. Men ularni aytaman. Demoqchimanki, mana shu pul tanqisligidan ayrim yomon yo'llarga kirib ketgan bir o'quvchimiz bo'lgan karantin paytida. Mana shu yo'qchilik bizada degan misolga shuni aytmoqchi bo'ldim. Lekin u qizimiz maktab ochilgandan keyin biz ancha ishladik u qiz bilan. Hozir maktab bitirish bilan turmushga uzatdik. Bolasi ham bor, xudoga shukr, hozir yaxshi. Endi o'zim farzandlarim keladigan bo'lsa, har bitta kunida ishlatadigan nimasiga ehtiyojiga qarab pulini beramiz, ya'ni xarajatlariga qarab, kitob daftari, ular yana qo'shimcha kitob olib qolishi mumkin, lekin har bitta mana ham to'rtta xarajat, to'rtta farzandim bor. Uchta qizim, uchtasi maktabda o'qiydi, bittasi institutda o'qiydi. Ularning xarajati har xil.
Shunga qarab beramiz. Hozirgi kunda mahallalarda ham temir daftardagi ayollarni va yoshlar daftaridagi qizlarni kasb hunarga yo'naltirish bilan shug'ullanishyapti. Ya'ni ayollar u yerda turli xil hunar o'rganishga go'zallik salonlariga jo'natilyapti. Yosh qizlar esa turli xil SMM kurslariga, qandaydir marketing kurslariga jo'natib, u yerda qo'shimcha hunarli ham qilishayotgan ekan. Yaqinda bir tanishimdan eshitib qoldim. Haqiqatan mahalla orqali katta bir SMM kursini boshidan oxirgacha tamomlab, hozirgi kunda bitta kichkina kompaniyaga SMM mutaxassis sifatida oylik maosh ham olyapti. Demak, bu natija bizda ham mana mehmonlarimiz orasida natija bilan kelganlar bor. Mana shu qizimiz o'zlarini qilgan ishlar olib kelganlar, men adashmasam. Barkamulot, bu ham bitta maktab, faqat tugurili maktab. Necha yoshdan olinadi bu maktab? 7 yoshdan to 18 yoshgacha. Tushunarli, qilgan ishingizni ko'rsatsangiz, nima ishlar bo'ladi, qanday qilgansiz agar. Menga xos qiziqtiryapti. Bu milliy o'zimizni zamonlashtirib, o'zim fason yaratib, do'ppidan ishlaganman. Bunda bu planshetimda milliy yilligimizni o'sha butun balki xudo xolisa butun jahonga olib chiqishlarni nasib qilsa ilohim. Shu yerda o'rgangansiz buni? Bu qo'l mehnati bilan qilingan-a? Demek bu yangi uslubdagi anaqa. Qarang, ko'pincha mana shu dizaynerlarni bir xil yo'nalishda eskidan tikkanlar tanqid qiladi. Ha, go'zal chizishni o'rganishga o'rganibsan, lekin uni bichish, tikish degan joylari bor. Shunisiga kelganda, hozirgi dizaynerlarimiz no'noq na bichishni, na tikishni bilishadi. U tomonini qanaqa o'rganyapsiz? Tikishni ham qarashaqa o'rganasizmi? Ha, tikishni hozirgi kunda o'rganman. Biyodi ko'ynagimni hozir anaqasini o'zi tikkanman. Tayyori bor. Ha, tayyor. Bitta savol qiziqtirdi. Shu qizga nega aynan bu kasb tanlagan ekan? Nega boshqa kasb emas ekan? Yoki kim qiziqtirdi ekan, nimaga qiziqdi ekan degan savol qiziqtirdi. Men hech kimlarga qiziqtirmaganman, o'zim qiziqib boraverganman. O'sha kichkinaligimdan beri o'zi bir oddiy daftarlarga olib, bu narsalarni zo'r tizmasa ham notsardik, ko'pliklik o'ynaylat, kelin ko'ynaylat tizardik, keyin har xil shunaqa narsalar, taqimchola, shunaqalar tizib oxiri keyin. Qarang, hozir 17 yoshdasiz, to'g'rimi? 17 yoshda bo'lsangiz, aynan bu hunarni necha yoshingizdan o'rgana boshladingiz? Hunarni adashmasam 8 sinfimdan boshlaganman. Sizni xursand qilganman, men o'qisam bo'lar ekan degan ishonch bergan kim? Bu yo'nalishda o'sha oyim bo'lganlar. Oyjonim hammaning to'siqlik berishmagan, ruxsat berishgan, borib ana qilishimga pul berishgan, to'g'riligi. Ba'bir qizlar uchun menimcha ona ko'proq xursand bo'lsa kerak. Tushunarli. O'zi qiz bola nima sababdan hunar o'rganish kerak? Bor yo'g'i faqat turmushda qiynalib qolmasligi uchunmi? Nega biz buni qandaydir majburiyat qilib qarayapmiz? Turmushga chiqsa o'xshamay qolsa o'zini boqish uchun. Bu bunday gaplar ham yo'q emas. Siz javob bering. Karvingda bularda o'qishimdan oldin 5-sinfda onam o'zimizni viloyatimizda Barkamon avlodga olib borib o'qitganlar. I o'rtada tashab ketib, endi Toshkentga o'qishga kirganimdan keyin bular bilan yana davom ettirdim. Meni yana davom ettirishimga sabab meni karving tinchlantiradi. Shunchaki qanaqadir asosan birinchi o'rinda pul topish emas, ruhiyatimga yaxshi taskin beradi. Aynan kimdir uchun emas, o'zim uchun uyda oddiy qovoqmi, sabzimi olib madrlar qilsam ancha tinchlanaman. Qilolmasmi? Ha. Siz ham sizga boyagi savol bularga berilgan birinchi ishingizni tan olgan odam kim? Onam bolalar. Uyda ham xuddi shunaqa, agar qilgan ishlarimni ko'radilar-da, mamtida xatosi bor ekan deydilar. Onam aytadilar, har doim. Ha, yo'q, bilmaydilar, lekin xatoimizni biladilar. I o'quvchilarim ham ishlarini ko'radi, sanikidan zo'r chiqibdi deydilar. Hunar haqida yuqorida savol berdim, shunga
aynen o'zingiz javob bersangiz. Madde bir pul topish uchun kasb egasi bo'lish kerak. Bu nafaqat kelajakda farzandlarga tarbiya berish uchun, farzandlarimizga ta'lim berish uchun, tarbiya berish uchun albatta ayol inson o'zi avvalambor nimanidir egasi bo'lish kerak. Xohlang u kasb bo'lsin, xohlang qaysidir nima deydi, kasb deganda biz faqat oliy ma'lumotli bo'lish tushunishimiz mumkin yoki mana bunaqa dizayner, tikuvchilik kasblari deyishimiz mumkin. İnsan bekorchidan xudo bezor deydi-yu, baribir nima bilandir inson shug'ullanish kerak. Bu nafaqat insonni o'zini dunyo qarashini shakllantiradi, o'zini bo'sh vaqtini ta'minlaydi, bandligini ta'minlaydi demoqchiman. Va albatta kelajakdagi farzandiga qanisidir ma'noda nimadir berishi uchun inson ayol kishi o'zi ham shu nimagadir ega bo'lishi kerak. Buni faqat pulga borib taqish kerak emas. Deylik, men misol uchun taniyman, eng yaqin o'rtoqlarim orasida 9 yil davomida medinsda o'qib, lekin hozir uyda o'tiradigan ayollar bor. Turmush o'rtog'i o'ta rashkchi. İşlashga ruxsat bermaydi. Demak, aytmoqchimanki, bu hamma narsani pulga taqish kerak emas. Peshonasiga bersin. Ha, avvalo farzandlarimizni, qizlarimizni peshonasiga bersin, yaxshi joylarga turmushga chiqsin. No, lekin o'zi ham kelajakda farzandini tarbiya berish uchun baribir bitta kasb egasi bo'lish shart va zarur deb o'ylayman. Abdulvostaga yaqinda do'konga kirdim. Qizimga u ham chizish bilan shug'ullanadi, bo'yoq olayotgan deb. Bir ayol kirdi. Men olayotgandan ko'ra juda ham qimmat bo'yoqlarni olib boshladi. Voy, o'ta qimmat emasmi dedim. Men pulni sanashni boshladim, chunki o'zim chizmayman. Ha, chizaman, sotasizmi desam? Yo'q. Shunchaki o'zim uchun. Ha, sotishga ham buyurtmalar bo'lib turadi. Lekin men uyda bo'sh qolishni xohlamayman. Asosan shaxsiy rohati. Shaxsiy rohati uchun nimaga qilish uchun ham bir kasb egasi bo'ladi. O'ziga shuncha pul ketkazishni tanlar ekan va u mana shu orqali aqlan o'sadi. Hech narsa bilan shug'ullanmagan ayol qariydi. Kasal bo'ladi. U nima bilandir mustaqil ravishda uyda o'tirib uy bekasi bo'lsa ham shug'ullansa, stressga tushish holatlari tez bo'ladi. Hech narsa bilan shug'ullanmaydigan, endi bizning o'zim kasbim psixologman. İnsan haqiqatan siz to'g'ri aytdingiz, juda ham hech narsa bilan shug'ullanmaydigan insonlar juda ham stressga beriluvchan bo'ladi. Tasavvur qiling, bir kun 24 soat bo'lsa, uyda uy ishlari ham ayol kishini charchatib qo'yadi. Uni o'zini shaxsiy, mayli pul topmasin o'sha kasb orqali, lekin o'zini shaxsiy qiziqishi, shaxsiy hobbisi bo'lishi kerak. Bandlik hobbisi bo'lishi kerak va o'sha hobbisi bilan shug'ullanib, o'zini qanaqadir stresslardan, baribir oilada har xil kelishmovchilik muammolar bo'ladi. O'sha hobbi orqali o'zini qaysidir ma'noda o'zini tarbiyalab borish o'zini mana shu stresslardan olib chiqish kerak. Tushunarli. Qanda Toshkent shahridagi umumta'lim maktablarida kasb festivali bo'lib o'tdi. O'sha festival bizning maktabda ham bo'lib o'tdi. Biz o'sha qizlarni kasbga yo'naltirayotganimizni ko'rib quvondim, chunki ayrim qizlarimiz o'zini qanaqadir ish bilan shug'ullanayotganini yashirishi mumkin-da. Kimdir o'sha turli xil munchoqlardan, biserlardan nimadir yasashi mumkin. Qaysidir qizlar o'sha turli xil sabzavotlardan karving qilishi mumkin, lekin uni oshkora aytalmasligi mumkin. O'sha yaqinda bo'lib o'tgan o'sha maktabdagi kasblar festivalida qizlarimizni haqiqatdan ham hunar egallayotganini ko'rib juda xursand bo'ldik. 9 sinf o'quvchisi o'zi kelib aytyapti, ustoz, mana shu festivalda men ham qatnashsam maylimi, karving san'atini men yaxshi bilaman, o'qiganman deb aytdi. Shu qiz ham qatnashdi. Keyin 5 sinf o'quvchilarimiz turli xil munchoqlardan, o'sha biser toshlaridan hali hozir juda urfga kirdi, sumkacha yasab sotar ekan. Uni ham o'sha festivalda kashf qildik o'sha qizimizni. O qizimiz keyin yonida dugonasiga aytyapti. Ertasi kuni kasblar festival tugagandan keyin ustoz meni ishlarimni ko'p olmadi-da, qiz ishlarini ko'p oldi dedi. Yo, unaqa emas. Alohida joy qilindi o'sha hunarmand qizlarimizga. Hammalarning ishlaring olindi, hammalarning ishlaring ketdi. Bunda xijolat bo'lib xavotir olmanglar dedik. Ki haqiqatan ham o'sha qizlarimizni qilayotgan ishlari efirda ketdi. Bu bilan nima demoqchiman? Ko'p qizlarimiz o'zini hunarini yashiradigan qizlarimiz ham bor-da, oshkor qilmaydigan qizlarimiz ham bor. Keyin o'quvchilarimiz aytib qolishi, 5 sinf o'quvchilarimiz aytdiki, qizlarimiz aytadi, ustoz, dugonam o'sha haligi qo'llay taqib yuradigan qizchalar.
turli xil munjoqlardan braslet dedi. Ha, brasletlar yasab sotadi deb aytib qolishdi-da. Voy, yaxshi-ku, zo'r-ku deb aytsam, ha, ustoz anchadan beri 1 yildan oshdi, 4-sinfda boshlagan. Biz uni xarid qilamiz, juda chiroyli yasaydi. Ismlarimizni ham yozib berardi deb shu ma'lumotlarni berib o'tdi-da. Aziz ayollar, hurmatli onajonlar, hozir har qanday suhbatimizni har tomonidan kelgan taqdirimizda ham bu qizimiz ham bu qizimiz ham bir narsani alohida ta'kidlab o'tishdi. Onam tan olgan, onam ishonch hosil qilgan. Demek ki, xohlasak, xohlamasak qizlarimizni onalar bilan ko'proq suhbatlashishi va onalari qaysidir ma'noda hayotdagi mustaqil kasbni tanlashga sababchi, asoschi bo'lib qolishar ekan. Buni xohlamasak ham tan olishimiz kerak. Demak, onalarimiz e'tiborliroq va ko'proq suhbat qilishlari kerak. Sizga savol bilan yo'naltirmoqchiman. Maktabda faoliyat yuritaman dedingiz. Bugun har qanday talk show bo'ladimi, har qanday ko'rsatuv bo'ladimi, har qanday muhokama bo'ladimi, maktabdagi majlislar bo'ladimi yoki boshqa joydagi majlislar bo'ladimi, hamma yoqda muammo bitta, ha, qizlarni, bolalarni, yoshlarni buzayotgan narsa bu telefon. Lekin sizlarning maktabingizda faoliyat yuritayotgan maktabingizda telefon ham aynib olmayotgan qizlar bormi va ular bugungi yoshlarimiz ko'proq aksariyat qizlar nimalarga qiziqishyapti? Telefonga chalg'imayotgan, telefon ularni e'tiborini o'g'la olmayotgan qizlarimiz ham bormi? Bor. Telefonga chalg'imayotgan qizlarimiz bor. Asosan institutga tayinlanayotgan o'quvchilarimiz foydalanishadi telefonni, faqat to'g'ri foydalanishadi. Darslik uchun, testlarini yetishadi. Ularni o'zini hunari ham bor, hunarga qiziqadigani ham bor, sportga qiziqadigani ham bor. Nima deydi, faqat telefon bilan chegaralanib qoladigan o'quvchilarimiz ham yo'q emas. Endi qarang-di, hozir savol, boshqa savol hozir kimga bersam ham, u maktabda ishlasa, u rayonida, boshqarmada ishlasa, javob shu. Ha, o'qishga harakat. Bitta narsa bor, o'g'il bolalar ham, qiz bolalar ham majburiy va shart degani emas, hamma o'qishga kiradi yoki kirsin degani. Hunarga qiziqadigan qizlar ham bormi? Qaysi hunarlarga qiziqyapti bugungi o'zbek yoshlari? Bor. Men ba'zi bir o'shaqa bir zo'r o'quvchimiz bor. O'sha dizaynga qiziqadigan o'quvchimizni o'sha internetdan o'sha telefon orqali bo'sh bo'lib qoldi. Anaqa nima deydi, fasonlar qidiradi. O'sha aytganingizdek zamona anaqa taniqli insonlarni ishlarini qidiradi. Mana mana shu o'quvchilarni nima deydi? Boshqa narsaga chalg'imasdan faqat shu bo'sh bo'ldi, o'sha o'zini yoqtirgan shu yo'nalishini qidira boshlaydi. Agar bir nima deydi, maktabga o'quvchilar boshqa maktabdan tadbirlarga kelib qolsa, mana shunaqa bir tanlovlar bo'lib qolsa, qiziqib keladi. Ichida dizaynerlar bormikan? Mashaqa chizmalariga, hozir chizmaga qarab turibman. O'sha qizimiz orqali ko'p mashaqa chizmalarga qiziqib o'tiradi. Mayli bir minutga ko'rsam maylimmi deb qiziqadi. Men shuni aytmoqchimanki, inson maqsadli bo'lsa, hamma narsadan to'g'ri foydalanadi. Xo'p. Hozir xohlagan bog'ingizga boramiz, xohlasangiz, xohlagan maktabingizga boramiz. Yo'q, desam xato bo'ladi. Menimcha siz ham inkor qila olmaysiz. Maktab o'rindig'i bo'ladimi? Xiyobonlarning o'rindig'i bo'ladimi? Kino zallarining o'rindig'i bo'ladimi? Yosh qizlarimiz pista chaqib o'tirgan qizlarimiz yo'q emas, bor. Hattoki prezidentimiz bu narsaga vaqt ajratdi, e'tibor ajratdi va yoshlarimizni band bo'lishligiga yo'naltirdi. Yana nimalar qilsak, bu hammangizga savol, yana nimalar qilsak o'sha o'rindiqlar bo'sh qoladi. Ya'ni bor bekorchi o'tirib, pista chaqib o'tirgan qizlarimizni bir narsaga yo'naltiramiz. Yo, bilim oladi, yo, hunar o'rganadi, hech bo'lmaganda. Fikringiz. Xo'p, bu masalada eng birinchi o'rinda mana hozir siz aytib o'tdingiz, maktabda umuman hech narsaga qiziqmaydigan, tarbiyasi og'ir, ichki ro'yxatda turadigan o'quvchilarimiz bor. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib boryapmiz oxir kunlarda har xil zo'ravonlik sodir etayotgan o'quvchilarimiz bor. Qizlarimiz juda ham yo'q emas. Albatta qizlarimiz ham bor. Men aynan qizlar haqida gapirib o'tyapman hozir. Aytishimiz mumkinki, men birinchi o'rinda bu narsani to'g'ri maktab ta'lim bilan birgalikda tarbiya beradi, lekin eng birinchi o'rinda men hozir eng dolzarb muammoimiz haqida aytib o'tmoqchiman. Eng dolzarb muammo bu ota-onalarimizni ozgina farzandlarimizga befarqligi. Deylik, e'tiborsizligi. Men hozir o'shani ham o'ylayman, telefonni sababsiz ishlatayotgan, maqsadsiz ishlatayotgan bu hammasi e'tibor ota-onaning e'tiborsizligi natijasi deb o'ylayman. Masalan, bu yil Toshkent shahrida 11 sinf bitiruvchilarimizni 65% oliy ta'limga kirdi. Shunda 35% kira olmadi. Endi aytganimdek, bu tabiiy, hamma ham 100% kira olmaydi.
Qolgan deylik 35% 25% bandligi ta'minlangan bo'lsa, 10% ham norasmiy tarzda baribir qattiqdir ishlayapti. Lekin, masalan, tasavvur qiling, ertalab mana hammamiz ishga chiqib ketamiz, shu bilan yarim kechasi uyga qaytib boramiz. Farzandimiz bu vaqtda nima bilan shug'ullanyapti? Telefonda uyda nima ko'ryapti? Internet bor hozir, hamma uylarda Wi-Fi ulangan. Farzandini nima bilan shug'ullanyotganini hozir ota-onalar bilmaydi. Nazorat kam. Ota-onalar yig'ilishi bo'lsa, ota-ona yig'ilishlarga ham kelmaydi. Men ko'proq har doim maslahat beraman psixologlarimga, iloji boricha otalar majlisini ko'paytiringlar. Otalar bilan shug'ullaninglar. Mana hozir siz ham kuldingiz, menimcha siz ham farzandingiz. Bo'ldi, bordim. Bordingizmi siz? Qoyil. Ota-onalar majlisiga paytlar chunki onalar majlisiga aylandi. Kimdan nechinchi sinfda o'qishini, qaysi sinfda o'qishini, qaysi hatto maktabda o'qishini bilmaydigan otalar. Maktabni bilmaydiki, bayisi borib bilaman chunki umumiy zalda bo'ldi va. Aytmoqchi bo'lganim, qachonki mana shu ota-onalar farzandiga e'tiborini kuchaytirsa, diqqat e'tiborini farzandini qayerga ketyapti, nechida ketyapti, o'sha telefonini ham tekshirib ko'rish, masalan, aytish mumkin, telefondan kim nima maqsadda foydalansa, u foydalidi. Misol uchun bitiruvchilarimiz bor, 11 sinf faqatgina telefondan, masalan, biz o'zimiz ham endi jabzandarimizning telefon rivojlanmagan variantlar bo'lardi, variant ishlanishi mumkin edi. Hozirki endi juda ham kerakli bu. Hatto maktabdagi darsliklarda ham biz vaqt kelganda onlayn darslarda farzandimni darslarni biz telefondan bajarganmiz. Hozir ham topshiriqlar telefon orqali keladi, o'quvchimni o'quvchilarni vazifalarni bajaramiz. Juda yaxshi mavzuni ko'tardingiz. O'zingizga yo'naltiraman shuni. Bolalaringiz qanaqa kontrol qilasiz? Men o'sha uchun to'g'risi tan olishim kerak, turmush o'rtog'im ham shu doimiy ishda bo'lganlar va o'zim ham doimiy ishda bo'lganim uchun qizimni kommersiyaviy sinfga berganman. Soat 5 gacha qizim maktabda bo'ladi. Demak, o'sha ovqatlari ichida va qo'shimchalari ham ichida. Doimiy nazoratda bo'ladi, men telefon qilib gaplashib turaman. Soat nechida dars tugaydi va o'sha dars tugashiga yaqin borib o'zim farzandimni olaman va kechki payt yana birga bo'lamiz farzandim bilan. Yoshligidagi tarbiyaga borib taqaladi-da baribir. Bolani yoshligidan o'sha tarbiya berishga ham, hunar berishga ham, e'tibor berishga mana telefon borib taqalyapti. Telefon masalasi haqida gap ketdi-da, mana ko'p eshitaman. Bola yosh bola yig'lasa telefon beradi. Katta bola ko'chaga chiqamasiz yo telefonni o'yna deydi. Telefondan ham to'g'ri maqsadli foydalanishni o'rgatishimiz kerak bolalarga. Mana o'zimning ikkita qizim bor. Maqtanish emas, o'sha yoshligidan shunaqa tarbiya berdimki, hozirda o'zlari mana katta qizim 1 kurs Milliy universitetda, 2 qizim o'zim bilan birga maktabda nima deydi? Telefondan unumli foydalanadi. Tarbiya to'g'ri berilganda nima demoqchiman? Demak, tarbiyani biz to'g'ri berib borsak, kelajakda shu katta bo'lganda qiynalmas ekanmiz. Nima deydi? Yoshligidan band qildim bolalarimni. O'sha kasb yo'naltirish bo'yicha to'qishga berdim qizlarimni, sportga berdim. Bolani vaqtini bo'sh qo'ymadim. Agar ozgina bolada bo'sh vaqt bo'ldimi, bu bola boshqa narsaga chalg'ishni boshlaydi. Shuning uchun yoshligidan boshlab bolani hech qachon bo'sh qo'ymaslik albatta harakat qilishimiz kerak. Hozir aytishimiz mumkin, men qo'shimcha qilmoqchiman. Hozir aynan maktab o'quvchilari emas, deylik, hozir 2 yosh, masalan, men 2,5 yoshli farzandim, mana shu planshetga qarab o'tiradi. Planshetni qo'ldan olishim bilan yig'lashni boshlaydi. Yig'lashni boshlaydi. Keyin endi biz tabiiyki charchab kelgan bo'lamiz, voy qizim, bera qol shuni ovozi tinsa bo'ldi deymizmi? Bu mana shu narsa, agar hozir biz shuni chegara qo'yib oldini olmasak, bola oxirigacha mana shu o'smirlik davri bo'ladimi, undan keyin mana shu telefonga mukkasidan ketib qoladi. Tushunarli. 11 sinfni bitirib qayerga o'qishga borishi mumkin o'quvchi? Oliy ta'limga, kollejga, texnikumga. Bizda Toshkent shahrida ham bu yil, demak, 65% o'quvchilarimiz oliy ta'limga kirgan bo'lsa, 11% texnikum va kollejlarga bordi. Bu qiziqishi, mana kasb-hunarga qiziqishi bor bo'lgan o'quvchi boshdan o'zini oliy ta'limga kirishga ko'zi yetmayaptimi, o'zini qiynab o'tirmaydi, oliy ta'limga ham topshirmaydi, to'g'ridan-to'g'ri kollejga yoki texnikumga o'qishga boradi. Undan keyin akademik litsey 9 sinfda akademik litseylarga boradi. Bu tabiiy akademik litseylarimiz bor. Toshkent shahrida undan tashqari 9 sinfda hozir kasb-hunar maktablari bor. Demak, har birta tumanimizda deyarli kasb-hunar maktablari bor. Bu kasb-hunar maktablarida 9 sinfni bitirgan o'quvchilarimiz turli xil kasblarni o'rganishadi. Rahmat. Yana bir savol.
kızlarımız ge eşitken ben, kızlarımız ge yeke tartıptaki tadbirkorliklerini, yoki kandaydır tadbirkorlik, hunarmandlik yönelişteki tadbirkorliklerini açış için imtiyozli foizlari kam bo'lgan kreditlar berilishi davlatimiz tomonidan joriy qilingan. Pulni olib, yig'ib, undan keyingina ochish niyatim bor. Lekin hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqda o'zimizni Instagramimiz bor. Instagramimizdan ham yaxshigina daromad olamiz. Ya'ni qanaqa onlayn tarzda ham, offlayn tarzda ham darslarimiz bor. O'shalarni ham o'tib yaxshi daromad olamiz. Bu yaxshimi? Foizi kamroq bo'lgan kreditlar. Hozir aytganingizga Toshkent shahrida mana bandligi ta'minlanmagan o'quvchilarimizga spiskasini beramiz tuman hokimliklariga va ular nafaqat tuman hokimliklari va yoshlar agentligi bilan hamkorlikda foizsiz subsidiya asosida kreditlar ajratib beryapti va shular asosida bizani hattoki foizsiz bular nechidir foizi ham bor lekin kam ta'minlangan oila farzand bizda chin yetimlar bor o'sha shunaqa bitiruvchilarimizga hatto foizsiz ham ta'minlab beradi biladimi o'sha yoshlar shu narsa borligini albatta biladi chunki foydalanishmaydi-ku nega yo'q foydalanishadi yoshligidan tadbirkorlikka qiziqadigan o'quvchilarimiz bor bizda o'ta kuchli qandolatchilik bilan hatto chet davlatlarga borib grantlar yutib kelgan o'quvchilarimiz bor uni o'zini 100 talaba o'quvchisi bor bizning bitiruvchilarimizda boshlang'ich daromad mavjud emas ularga boshlab olish uchun qaysidir ma'noda qanchadir mablag' kerak va shu bilan ishlarini boshlab olishadi. Hozirgi kunda juda ham ko'p, faqat qizlar emas, yosh katta ayollar, ya'ni yigitlar ham, o'g'il bolalar, oshpazlar ham. U karvinchilar hozir nima qilishyapti? O'zlari oshpaz bo'lib turib, karvinchilikni ham o'rganib, zakazda olib, masalan, iftorliklarga borishadi, narezka qilishadi. Catering xizmatlari hozir juda ham ko'payib ketgan. O'zbekistondagi hozir Toshkentda ko'proq qannolachilik bilan shug'ullangan o'quvchimiz ham mavjud. Chet davlatlarda bir qancha grand prilarni yutib kelgan va shu bilan birgalikda 11 sinf o'quvchisi bizning Toshkent shahridagi umumta'lim maktablarimizda o'qiydi shu bilan birgalikda u nafaqat o'sha qandolachilik ya'ni tort pishirish bilan shug'ullanadi shu bilan birgalikda uni 100 dan ortiq o'quvchilar mavjud 100 dan ortiq o'quvchilar maktab o'zining maktabdagi o'quvchilar bilan ham shug'ullanib kelmoqda bu yigit kredit olganlar kredit asosida ishini kengaytirgan hozirgi kunda. Ishlarini kengaytirgan. Ishlarini kengaytirdi hozirgi kunda. Mahalladan kelib aytishgan bizga agar mabodo o'sha o'quvchi 11 bitirgandan keyin o'qishga kira olmay qolsa imtiyozli kreditlar borligi haqida ma'lumotlar berishgan. Yoshlar agentligi tomonidan bu doimiy ravishda bitiruvchilarimizga ta'minlab keladi pul mablag'lari va hokimiyat bilan hamkorlikda. Davlat tomonidan yoshlar uchun, ayollar uchun, qizlar uchun, o'quvchilar uchun, yangi yosh tadbirkorlar uchun qanday imtiyozlardan xabaringiz bor? Ayol qizlarimiz uchun deylik hozir kontraktlari, ayniqsa magistr kontraktlari davlatimiz tomonidan to'lab berilyapti. Ta'lim krediti ajratilmoqda ayollarimiz uchun. Bunaqa juda ham ko'p bunaqa imtiyozlar ayollarimiz uchun deylik. Magistraturada o'qiganman. O'tgan yili bitirdim, 2 yillik Chirchiq davlat pedagogik universitetida. Ta'lim menejment yo'nalishida o'qidim. O'zi ham xursand bo'ldim. Faqat o'qidik biz kontraktini davlat tarafidan to'lab berildi. 100% hamma kontrakt to'lab berildi. Keyin yana bir narsaga xursand bo'lib ketdim. Sessiyalarimni 5ga o'tganim uchun 5lik alohida stipendiya ham berishdi. Kutilmagan bir sovg'a bo'ldi va menimcha u ham xursand bo'ldik. Ki ayollar ko'proq ayollarni tashkil qilgani uchun ayollar hammamiz xursand bo'ldik. Chunki hamma ayollarimizga, qizlarimizga magistraturani kontrakt pullari to'liq to'lab berildi. Har doim yoshlardan nega u o'xshamayapti, bu o'xshamayapti, nega bu narsani qilmayapsan deganda, sharoit ko'tarmaydi deyishadi. Sharoit ko'tarmaydi deyishadi. Lekin bor shart-sharoitdan ba'zilarining xabari yo'q. Yoshlarimiz muvaffaqiyatli bo'lish uchun nimadir ishni boshini tutish uchun yana qanday sharoitlar yaratib berilsa, bizni yoshlarimiz, yosh qizlarimiz yanada bilimli, yanada hunarli, yanada muvaffaqiyatli bo'ladi. Yana farzandingiz uchun, o'quvchingiz uchun maktabda o'sha ko'rgazmani tashkil qilamiz-da, hunarmand qizlarimiz ko'rgazmasini. Agar mana shu narsa o'sha hamkor tashkilotlar bilan nima deyiladi, tadbirkorlar bilan hamkorlikda qanaqadir memorandum, shartnoma imzolanib, o'sha o'quvchi qizlar bilan-da
o'sha narsa ko'rga ham ko'rgazma ham yarmarka tarzida tashkil qilinsa hamma maktablarda menimcha o'quvchi qizlarning hunarga bo'lgan qiziqishi yana ham oshadi. Bu nima demoqchi? O'sha o'zini qo'l mehnatidan qilgan narsasini yarmarka tarzida ruxsat berilsa, bu o'ylaymanki, qizlarimiz yanada hunarga bo'lgan qiziqish yanada osharmidi degan bir taklifim bor edi. Men bitta savol bermoqchiman hammalarga qisqa javob berib o'tsanglar bitta-bittadan. Bugungi shart-sharoiti uchun, bugungi imtiyozlari uchun, bugungi yoshlarga, bugungi ayollarga qilib berilgan imkoniyatlar uchun rahmat deysizlar. Davlatimizga katta rahmat deymiz chunki e'tibor juda ham kuchli. Mana aytganlardek, kontrakt pullarining to'lanishi, subsidiyalar, bular hammasi ayollarga bo'layotgan e'tibor deb o'ylayman. Maktablarda endi hozirgi kunda haqiqatan ham to'g'ri aytib o'tildi. Bizlar o'qigan davr bilan hozirgi davrni yer bilan osmonchalik farq bor. Juda katta qulayliklar, imtiyozlar. Bu uchun alohida rahmat aytish kerak, chunki har nima xohlasangiz hozir imtiyoz bor. Xohlasangiz kasb o'rganasiz. Xohlasangiz xohlagan sportga to'garagiga borasiz. Ayniqsa hozir mana bizda barkamol avlod to'garaklari mavjud. Bunda 7 yoshdan boshlab farzandingizni xohlagan to'garagingizga olib borishingiz mumkin. Bu bepul. Va ayniqsa yozda bizani 3 oylik kanikullarimizda har bitta maktabda lager tashkil etiladi. Bu bizda misol uchun unaqa imtiyozlar bo'lmagan. Xohlagan kasbini o'rganadi, xohlagan sportiga boradi. Xohlasa hoz darsdan keyin bizda maktablarimizda shu narsani yo'lga qo'yganmiz, qo'shimcha tarzda kurslar o'tiladi. Xohlasangiz ingliz tili, xohlasangiz rus tili. Bu ham tekin hammasi, to'garak sifatida o'tiladi. Endi aytmoqchimanki, bunda o'ylasangiz insonning o'zida xohish bo'lishi kerak o'quvchida. Hech qanaqa imkonsiz narsani o'zi yo'q, sharoit yo'q degan narsani o'zi yo'q, hamma narsa bor. Tinchlik uchun ko'proq rahmat aytaman va har doim bizani qo'llab-quvvatlagan uchun yoshlarimizni ayniqsa ko'proq qo'llab-quvvatlashadi va hammamiz o'z kasbimizda bemalol faoliyat yurita olganimiz uchun va undan tashqari bemalol o'z fikrimizni ayta olganimiz uchun ham kattakon rahmat aytaman. Oldinlari bizni o'zimizdan fikrimizni ayta olmasdik. Mana siz aytyapsiz, hozir televizionaga chiqib oldindan rejalashtirilgan bo'lardi. Buni gapirasan, buni gapirasan. Hozir bemalol gapiryapmiz. Hamma o'zi xohlagan fikriga ega. Bermadiga biz sizlar qog'oz, men gapirasam yig'im. Oldinlari qog'ozda yozib berishadi-da. Rahmat kattakon. Marhamat. Aytmoqchiman. Shaxsan o'zim O'zbekiston Milliy Universiteti 1-bosqich talabasiman. Kechki yo'nalishda o'qiyman. 5 yil oldin bu yo'nalish yo'q edi. Kechki ta'lim hech qaysi yo'nalishda yo'q edi. Bu sharoit hozir bizga berildi. Kunduz kuni xohlagan o'zimizni yo'nalishimiz bilan shug'ullana olamiz. Kimdir ishlaydi, oilasiga o'zini kontraktini to'lashga yordam beradi. Shu kechki ta'limni joriy qilishgan uchun rahmat aytmoqchiman. Bemalol o'qiy olamiz, ham kunduz kuni o'zimizni xohlagan mashg'ulotimiz bilan shug'ullana olamiz. Rahmat katta sizga. Yurtimizni tinchligi uchun, musaffo osmonimiz uchun alohida rahmat aytmoqchiman. Bundan tashqari, mana ayollarga, xotin-qizlarga yaratilayotgan sharoitlarni ko'rib, odamning ko'zi quvnaydi-da. Ayollarni qarang, kimdir o'sha deputatlik, kimdir senator, kimdir tadbirkor, ayollarni ko'rib bir o'zim ham xursand bo'lib ketaman-da. Ayollarimiz dunyo ayollarini eng nima deydi rivojlangan ayollar qatori safida turibdi-da ayollarimiz, qizlarimiz ham. Buni ko'rib odamni ko'zi quvnadi, dili yayraydi. Qizlarim o'qishda o'qiyapti, imtiyoz asosida o'qishga kirdi. Juda ham xursandmiz, oilaviy xursandmiz. Bu oilamiz budjetiga ham juda ham katta foyda. Bu hammasi uchun rahmat. Vatan uchun kim qaysidir darajada rahmat dedi. Davlat uchun qaysidir darajada minnatdorchilik bildirdinglar. Hammanglar, tomoshabinlarimiz ham, qatnashchilarimiz ham o'zingizlarga bitta savol berib yashanglar. Men nima qildim o'z vatan uchun? Men nima qildim o'z davlat uchun? Ana shuni sarhisobi rivojlanishga keladi. Kimdir kavin qiladi, kimdir yana nimadirlar qiladi, qiladi nimadir. O'sha vatan, o'sha davlat bizning ota-onamiz. Bizning yurtimiz. Shuni his qila olgan kunimizdan boshlab biz kasb qilishimiz kerak bo'lishini o'quvchilarimizdan aytdilar, to'qishi bilaman men dedilar. O'rtog'im yana bir narsa kasb biladi. Bir-biri bilan bir-biridan zanjir bo'lib bog'lanib, biz rivojlangan davlatni, rivojlangan yoshlarga aylanishlik imkoniyati paydo bo'ladi. Abdulvostaki, bilasizmi, yoshligimda bir qo'shnim bo'lardilar. Shifokor ayol. Farzandli bo'ldilar. Avtomatik ravishda uyda farzandlari boquvida qoldilar, chunki homiladorlik, kichkina farzand. Lekin shu ayol shu joyda ham jim o'tirmadi. U mahallani qizlarini yig'ib to'garak qildilar. Bir kun haftasiga pishirishni o'rgatardilar. Bir kun to'qishni, bir kun tikishni,
Çünkü şifokorlikten taşqari ular doim bir sözünü ta'kidlardilar. Kızlar, hunar bu sizni sarpoyingiz. Hunarni yerkangizda orqalamaysiz. Hayotda qanday to'siqni uchramang, siz hunaringiz, siz shirin so'zingiz yordamida bu to'siqlarni yengib o'tishingiz mumkin derdilar. Bu yoshlar kanaldagi rostini ayting, to'k show'si edi. Xayr, salomat bo'ling.